Fayzli mahallada joylashgan O'zbekona hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimiz Olmazor tumani Miskin mahallasi Olmoz ko'chasida joylashgan. Orientirimiz Safiskiyni mosti botdi. Uyimiz 455 sotix, 9 ta xonadan iborat. Uyimizning fasadini eni 14 metr, uzunligi bo'lsa 34 metrni tashkil qiladi. Ko'rib turganingizdek, katta ko'chaga va Safiskiyni mostiga juda ham yaqin joyda joylashgan. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan, 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamizda yaqinda yangi asfalt qilingan. Uyimiz ikkita ko'chani oralig'ida joylashgan. Buzi boshqatdan yangi bino qurmoqchi bo'lganlar uchun 2-3 ta yonma-yon hovli qursanglar ham bo'ladi. Uyimizning tashqarisida shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, agarot qilib qo'yilgan. Hozir endi men sizlarga hovlimizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan, hovlimizda binolarimizga gir aylana qurilgan. Ko'rib turganingizdek, Fayzli O'zbekona hovli. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Bu uyimizni, binosini yengil ta'mirlab yashasanglar ham bo'ladi, yoki hozir aytib o'tganimdek buzib tashab, yonma-yon 2-3 ta hovli qursanglar bo'ladi. Hovlimizni o'rtasida mevali va manzarali daraxtlar tayyor ekilgan. Bu joyimizni hamma hujjatlari joyida, kadastri bor, sotishga tayyor qilib qo'yilgan. Darvozaxonamizning tepasida bolxonamiz joylashgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizning oynasi ko'chaga qaragan. Bu yerda bo'lsa bitta katta ayvon, bitta spalniya va bitta zalimiz joylashgan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Zalimizning tegini o'zi podvaldan iborat. Bu yerda yana bitta qo'shimcha oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizning yonida bo'lsa rajdenli sanuvjilarimiz joylashgan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Mana shu binoyimizni tegi to'liq podvaldan iborat. Bu yerda bo'lsa bitta katta koridor, bitta detskaya spalniya va bitta rodichelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimiz ko'rib turganingizdek katta oilaga mo'ljallangan. Bemalol 2 ta oila ham yashasa bo'ladi. Uyimiz boshqatdan qurilgan taqdirda mana shu eski binoyimizni o'zidan ham ancha muncha stroy material chiqadi. Bu yerda bo'lsa bitta katta xol, 3 ta spalniya va bitta katta zalimiz joylashgan. Zalimizni oynasi ham ko'chaga qaragan, chunki bu uyimiz 2 ta ko'chani oralig'ida joylashgan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. O'zbekona hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.